Men onamlarnikiga borib kelaman. Yo'ling bo'lsin, sevgilim. Ularga salomimni aytishni unutma. Sen meni ketishimni poylab turgan ekansan-da. Bu ayolni erini gapida xatolik bor. Keling, ortga qaytamiz. Erini gapini to'g'rilaymiz. Men onamlarnikiga borib kelaman. Bugun meni yonimda qolib, onangnikiga boshqa kuni borarsan. Sen menga cheklov qo'yapsanmi? To'xta. Bu javob ham to'g'ri kelmadi. Keling, unda yana bir bor takrorlab ko'ramiz. Men onamlarnikiga borib kelaman. Meni sevgilim, o'zing xohlaganingni qil. Shunda nima, senga baribirmi? Sen kimnidir topib olgansan. To'xtang. Yana bir bor urinib ko'ramiz. Men onamlarnikiga borib kelaman. Sen bilan borishimni xohlaysanmi, sevgilim? Shunda seni ko'rsatish uchun boramanmi? Nima, o'zim dam ololmaymanmi? Bu holat hali ham takrorlanayotgan ekan. Mana shu kungacha kelib, dunyoning barcha olimlari ayol kishiga to'g'ri keladigan javobni haligacha umuman topa